Ассаламу алейкум. Эфирда 7:24 яңгыриклар дастуры. Студияда башлаучы Дилафруз Кулматова. Бүгін йортымызда Кошалок байрам. Ватанымыз мустақилигинин 26 йиллик шодионасы ва муборак Курбон хайити йортымызда кең нишонланмоқда. Ана шундай эң улуғ ва эң азиз болмуш мустақиллик байрамы Курбон хайити шукуху билан уйғун ҳолда, кўтаринки кайфиятда бутун республикамызда ўтказилмоқда. Шу муносабат билан барча ватандошларимиз ва йуртимиз меҳмонларини икки улуғ айёб, мустақиллик ва Курбон хайити байрамлари билан муборакбод этамиз. Энди эса дастурмиздан ўрин олган хабар ва лавҳаларнинг қисқача мазмуни билан таништирамиз. Бүгін республикамыз ҳудудлари бўйлаб мустақилигимизнинг 26 йиллик тантаналари кейин нишонланмоқда. ЮМС мобил оператори Самарқанд аҳолиси ва меҳмонлариге ўзининг совғасини туҳфа этди. Айдакулларда ҳарбий билим йуртларида курсанттар ҳарбий қасамёт қабул қилмоқдалар. Венеция 74-чи марта дунё юлдузларини қабул қилмоқда. Дунёдаги энг кўҳна халқаро кинофестиваль Лидо оролида очилди. Канадалик ёш теннисчи Денис Шаповалов US Open'нинг 8-чи ракеткаси Джо Вильфред Сонгани турнирдан чиқариб юборди. Бүгін улуғ айём, мустақиллик байрамы билан бир қаторда Курбон хайити ҳам халқимиз томонидан кейин нишонланмоқда. Йуртимиздаги барча жоми масжидларида муъмин мусулмонлар хайит намозларини эмин-эркин адо этди. Дуога очилган қўлларда, дилларда ягона тилак. Парвардигорнинг ўзи тинч осоишда ватанимизни ёмон кўзлардан асрасин. Эркин ва фаравон келажак қурайотган март ва олийжаноб халқимизга мададкор бўлсин. Фарзандларимизни илмли, имонли қилсин. Хонадонларимиздан файз барака армасин. Тўкин сочинлик ва фаровонлик бардавом бўлсин. Тинчлик, хотиржамлик, меҳр, оқибат, ҳиммат ва саховат каби анъаналар юртимизда мустаҳкам қарор топган. Мана шундай фарахбахш кунларда ҳар биримизнинг қалбимизда шукроналик ва шодумонлик туйғуси жўш уриши шубҳасиз. Шу маънода муборак Қурбон хайитининг мамлакатимизда кенг нишонланиши осоишталикнинг қўлга киритилаётган бемисл юқларимизнинг шукронасидир. Бу йил байрам устига байрам, сабаби муборак Қурбон хайитини мустақилигимизнинг 26 йиллиги билан бирга нишонламоқдамиз. 1 сентябр муборак Жума тонгидан пойтахтимиздаги Ҳазрати Имом Жоми масжиди ҳам ўзгача файзу тароватга бўрканиб, эрта тонгдан узоқ яқиндан келган юрдошларимиз билан гавжум бўлди. Намоз бошланиши олдидан масжид имом хатиби Қурбон хайитининг файзу барокатлари юртимизда ислом маданияти ва қадриятларга берилаётган эътибор, бебаҳо неъмат, тинчлик ва осоишталикнинг аҳамияти ҳақида амру маъруф қилди. Шундан сўнг яхши ниятлар билан Қурбон хайити намозини адо этишга киришилди. Айтиш кераки, Қурбон хайити дини исламдаги энг катта байрамлардан бўлиб, Роза хайитидан 70 кун ўтгач нишонланади. Жоми масжидида минглаб юрдошларимиз жамоа бўлиб ўқиган хайит намозларида яратгандан барчамизни иймонда, исломда собит қадам қилсин. Юрдимизни тинч, осмонимизни мусаффо, халқимизни фаровон қилсин. Келаси Қурбон хайитига соғ-саломат, тинчлик, омонликда етиб боришни барчамизга насиб айласин дея дуо қилишдим. Би раҳматика я арҳамар роҳимин. Қурбон хайити амалларини адо этган юрдошларимиз бир-бирларини улуғ байрам билан қутлаб, оила аъзоларига ширинликлар ва совғалар олиб, хонадониге шошилишмоқда. Тонг сахардан ён атроф сарамжон сарышта қилинган, токин дастурхон тузалган. Қолаверса, шу куни юрдошларимиз марҳумларнинг ҳақларига дуо қилиш учун қабристонларга боришади. Яқин қариндошлардан, бемор инсонлардан хабар олишади. Ахир, Қурбон хайити биринчи навбатда оила ва яқинларга меҳр-муруват кўрсатиш байрамидир. Дастлабки маълумотларга қараганда, мамлакатимизда Жоми масжидларда ўтказилган хайит намозларида 15 миллиондан ортиқ юрдошимиз саодатли кун ибодатини адо этди. Бутун халқимизга Қурбон хайитини ва мустақиллик байрами бирга келганлиги Аллоҳнинг марҳамати бўлди. Иккала байрамни ҳам муборак қилган бўлсин. Бир сўз билан айтганда, диний ибодатларимизни бу қадар эмин-эркин адо этишимиз, бундай байрамларимизнинг давлат миқёсида нишонланиши Аллоҳ таоло юртимизга ато этган мустақиллик неъматининг самарасидир. Шуningdek, poytaxtimizdagi Minor jome masjidida ham erta tongdan hamyurtlarimiz hayit namozini ado etish uchun saf tortishdi. Hattoki otaxonlarimiz nabira farzandlarini ham namozga olib kelib, ularga muqaddas dinimiz farzlarini ado etishni o'rgatishdi. Minor jome masjidi imom xatib Anvar Qori Tursunov boshchiligida hayit namozi o'qildi.
Shundan keyin hayit namozi ma'ruzasi tinglandi. Unda yurtimizda Islom madaniyati markazi bunyod etilayotgani, qolaversa bir oyning o'zida poytaxtimizda ikkita jome masjidi qurilgani va buning barchasi eng ulug' ne'mat, tinchlik zamirida amalga oshayotgani qayd etildi. Hayit kunlari do'stlik va birodarlik ruhida ezgu amallar bajariladi. Bu kun insonlar o'rtasida gina qudratlar unutilib, ularning o'rnini do'stlik rishtalari egallaydigan muborak kun. Yaqin insonlar yo'qlanadi, bemorlar va muhtojlar holidan xabar olinadi. Ularga hayitliklar ulashiladi. Shuningdek, xalqimizning ulug' farzandi, mustaqilligimiz asoschisi, birinchi prezidentimiz Islom Karimov xotirasi yodga olinib, haqqiga ko'plab duolar qilindi. Qurbon hayiti amallari ado etilgach, yurtdoshlarimiz bir-birlarini ulug' bayramlar bilan qutladilar. Alloh taologa behisob shukronalar aytamizki, bu yilgi hayitimiz o'zgacha bir fayz bilan keldi, chunki ulug' bayramimiz mustaqillik bayrami bilan bir kunda qurbon hayiti nishonlanyapti. Alloh subhanahu va taolo bu bayramni hammamizga muborak qilsin. Qo'shaloq bayramimizni muborak qilsin. Xalqimizni Alloh taolo o'z himoyasida saqlasin. Bu barakotlarni yog'dirsin. Bu bayram hammamizga muborak bo'lsin. Tantana yaxshilik bardavom bo'lsin. Farzandlarimiz barkamol bo'lsin. Mamlakatimiz mustaqilligining 26 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomiga xorijiy davlatlar va hukumatlar, nufuzli xalqaro tashkilotlar rahbarlaridan samimiy qutlovlar kelmoqda. Ularda davlatimiz rahbariga baxt-saodat, omonlik va muvaffaqiyatlar, O'zbekiston xalqiga tinchlik, osoyishtalik, ravnaq hamda farovonlik tilab, chin dildan ezgu istaklar izhor etilgan. Jumladan, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Трамп, Хитой Халк Республикасы Раисы Си Цзиньпин, Қазақстан Республикасы Президенті Нұрсұлтан Назарбаев, Корея Республикасы Президенті Мун Чжэ Ин, Түркия Республикасы Президенті Реджеп Тайип Эрдоған, Саудия Арабистаны Падишахы, Икки Муқаддас Масджид Ходымы Салман Бин Абдулазиз Ал Сауд, Бельгияликлер Кролы Филипп ва Бошқалар өз табрикларыны йоллаган. 1 сентябрь – Мустақилик куни. Мамлакатимиз истиқлолга эришган. Дунё харитасида янги, мустақил давлат Ўзбекистон Республикаси пайдо бўлган санадир. Ушбу муҳим кун халқимизнинг асрий орзу-интилишлари роёбга чиққан буюк тарихий сана бўлиб, эл-юртимиз томонидан энг азиз байрам сифатида доимо катта хурсанчилик билан нишонлаб келинади. Ан'анага ко'ра Мустақиллик байрами бу йил ҳам кўтаринки рухда бўлиб ўтмоқда. Давлатимиз раҳбарининг фармони билан ватанимиз мустақиллигининг 26 йиллиги фидоинг бўлгаймиз сени Ўзбекистон шиёри остида ўтказилмоқда. Har yili ushbu buyuk sana barcha o'zbekistonliklarning qalbiga xursandchilik, g'urur, shukronalik tuyg'usini bag'ishlash bilan birga tarixga nazar tashlab, tinch xotirjam kunlarimiz uchun o'zining bebaho hissasini qo'shib ketgan ajdodlarimizni xotirlashga ham undaydi. Aynan shuning uchun ham har yili mazkur muhim sanada Mustaqillik maydonidan ziyoratchilar qadami uzilmaydi. Bu maskan ajdodlarimiz asrlar davomida kutgan, bugungi avlodlarga nasib etgan aziz ne'mat mustaqilligimiz ramzidir. Maydon markazidan Mustaqillik monumentining yonidan joy olgan Baxtiyor Она хайкали Узбекистан Республикасының бірінші президенті Ислам Каримов ташабусы білен 2005-28 декабрда қатыраслыген, хамда унге мустақиллик ва изгулик монументы деп ном берілген. Мазкур мажмуа мамлекетімізді айол зотыги болген чексіз хурмат ифодасы хсопленады. Балки шунинг учундар хар йили мустақиллик ва изгулик монументы пойга гул қойиш қутлуғ ананага айланган. Мамлекетімізге ташриф буйрадиган хориджий мамлекетларнинг давлат ва ҳукумат раҳбарлари, нуфузли делегатсиялар ҳам албатта ушбу обида пойга гул қойиб, мустақил ватанимизга ўз Хурматини бажо келтиришади. Ватанимизнинг бош майдони биринчи ўринда ёшлар қалбига бу тушунча қанчалик буюк, бебаҳо неъмат эканлиги. Бугунги тинч фаровон кунларимиздан қадрига етиб, уни ҳимоя қилишни англатиб турадиган даргоҳга айланган. Бир пайтлар бетон билан қопланган майдон бугун ҳамеша яшнаб, барқ уриб турадиган кўкаламзорлари, йетти қилимдан келтирилган ажойиб гуллари, манзарали дарахлари билан кўзни қувонтиради. Кундузлари қуёш нурида, тунлари эса нурафшон чироқ шуласида турли ранглардан акс этувчи фаворалар эса майдон ҳавосини мутадил сақлайди. Бу ерга ташриф буйрганлар файзу таровотни, ажойиб бир улуғворликни ҳис этади. Айнан шунинг учун ҳам Мустақиллик майдонининг кўрку таровоти ҳар қандай кишини ҳайратга солади. Айтиш керакки, мамлакатимиз мустақиллигининг шодиёнаси ҳам айнан мана шу маскандан бошланади. Фидоинг бўлганмиз сени Ўзбекистон шиёри остида ўтказилаётган давлатимизнинг 26 йиллик байрами 1 сентябр куни пойтахтимизнинг барча туманларида ўтказилади. Қолаверса, мамлакатимиз вилоятларида ҳам байрам тадбирлари, сайллар давом этади.
Mamlakatimizda eng ulug' eng aziz ayyom arafasida yosh ulug' yurtdoshlarimizga hurmat ehtirom ko'rsatish, ularni har jihatdan qo'llab-quvvatlashga doir ezgu ishlar amalga oshirilmoqda. Vatanimiz taraqqiyoti, xalqimiz farovonligini ta'minlash borasida ko'p yillik fidokorona mehnatlari uchun bir guruh nuroniylar prezidentning 2017-yil 26-avgustdagi farmoniga binon shuhrat medali bilan taqdirlanishdi. Mazkur nuroniylar orasida Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi Xalil ota Odilov ham bor. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi Shalola mahallasida istiqomat qiluvchi Xalil ota Odilovning hovlisi shu kunlarda oilaga yaqin insonlar bilan to'lgan. Mustaqilligimizning 26 yilligi hamda Qurbon hayit bayramlari arafasida qahramonimiz prezidentning farmoniga binoan shuhrat medali bilan taqdirlandi. Bu yil 101 yoshni qarshi oladigan otaxonga mazkur yuksak medalni Toshkent shahar hokimi Rahmonbek Usmonov topshirdi. Xalil ota uzoq yillar mobaynida avval o'zi tahsil olgan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida mehnat qildi. Ikkinchi jahon urushi qatnashchisi bo'lgan nuroniy, tinch va osuda osmoni musaffo hayotimizning to'kin, farovon, yorug' kunlarining qadr qimmatini hammadan ko'ra ko'proq anglaydi. Yuksak medalni qabul qilib olgach Xalil ota shu kuni atrofida yig'ilgan farzandlari, nevara, evaralari, qo'ni-qo'shni va yaqinlarini ham doim shukronalik, halollik, tug'ilgan yurtga sadoqat, fidoilik tuyg'ulari bilan yashashga undadi. Telefon institutida 67 yildan to 90 yilgacha domla bo'lib ishlaganman. Injener po texnika bezapasnosti i ohrani trudida. Undan keyin urush boshlanganda 41-46 yilgacha armiyaga borib tanki texnikasiga 3 yil ichida domla bo'lib ishlaganman. Tankadan dars berardim, frontovoy polosada, frontda. Prezidentimizga katta rahmat, salomat bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Bizani shu holatga keltirib, medal ordenlar bilan tabriklaganlar uchun. Dasturimizni yurtimiz sport hayotiga oid xabar bilan davom ettiramiz. Germaniyada boks bo'yicha jahon chempionati davom etmoqda. 31 avgust kuni bo'lib o'tgan yarim final janglarida o'zbekistonlik bokschilardan Hasanboy Do'smatov, Iqboljon Xoldorov va Sanjar Tursunov o'z janglarini o'tkazishdi. Bugun ham yana 3 nafar bokschimiz final masalasini hal etish uchun ringga ko'tariladi. Germaniyaning Gamburg shahrida boks bo'yicha jahon chempionatining yarim final janglari boshlandi. Hamyurtlarimizdan dastlab ringga 49 kg bo'lgan vazn toifasida jamoamizning yetakchi bokschilaridan biri bo'lgan Hasanboy Do'smatov ko'tarildi. Uning ushbu jangdagi raqibi Yuberxin Martins edi. Rio Olimpiadasining oltin medali sohibi dastlabki raunddayoq tashabbusni o'z tomoniga og'dira oldi va jang so'ngiga qadar yetakchilikni raqibga bermadi. Ushbu ikki bokschi Rio 2016 Olimpiya o'yinlari finalida ham uchrashgan edi. Hasanboy Do'smatov bu safar ham raqibidan ustun ekanini isbotlay oldi va yakunda 5-0 hisobida zafar quchdi. Andijonlik bokschi O'zbekistonning jahon chempionati finalidagi ilk ishtirokchisiga aylandi. Do'smatovning finaldagi raqibi kubalik Yohannis Argilogas bo'ladi. Bu safar ham bizga dahshatli jang namoyish etishiga shubhamiz yo'q. Iqboljon Xoldorov Gamburgdagi jahon chempionatida eng kuchli texnika sohibi bo'lgan bokschilardan biri bo'lib turibdi. 64 kg bo'lgan vaznda harakat qiluvchi hamyurtimiz o'ziga nisbatan ishlatilayotgan ushbu ta'rifni yana bir bor tasdiqladi. Xoldorovning yarim finaldagi raqibi amerikalik Freudis Roxas bo'ldi. Jangning barcha 3 raundida o'zbek bokschisi ustunlikka erishdi. Zarbalar soni va aniqligi bo'yicha u raqibini ancha ortda qoldirdi. Yakunda hakamlar Iqboljon Xoldorovning 4-1 hisobidagi ishonchli g'alabasini qaydetishdi va yurtdoshimiz turnir finaliga yo'l oldi. Uning finaldagi raqibi kubalik Andy Cruz bo'ladi. 91 kg bo'lgan vazn toifasida harakat qiluvchi hamyurtimiz Sanjar Tursunov yarim finalni tajribali va nomdor Yevgeniy Tishenkoga qarshi o'tkazdi. Jahon va Yevropa chempioni, Olimpiada oltin medali sohibi hisoblanadigan rossiyalik bokschiga qarshi bahsda Sanjar Tursunov tengma-teng jang olib bordi. Ba'zi vaziyatlarda 19 yoshli yurtdoshimiz raqibini qiyin holatga tushirib qo'ya oldi. Biroq yakunda O'zbekiston delegatsiyasining eng yosh bokschisi hakamlar qaroriga ko'ra mag'lub deb topildi. Shu tariqa Sanjar Tursunov jahon chempionatining bronza medali sohibiga aylandi. Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanida temir yo'lchilar mavzesining bunyod etilishi prezidentning 17 may kuni Sardoba suv omboriga qilgan tashrifidayoq rejaga kiritilgan edi. Mustaqillik bayrami arafasida temir yo'l tizimida faoliyat yuritib kelayotgan 100 nafar ishchi xodimlarga zamonaviy va barcha qulayliklar mavjud namunali uylar foydalanishga topshirildi. Ta'kidlash joizki, O'zbekiston temir yo'llari ushbu uylar uchun birinchi badalni to'lagan bo'lib, qolgan qismi esa imtiyozli kredit asosida qoplangan.
Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanida temir yo'lchilar mavzesi tashkil etilib, foydalanishga topshirilgani Mustaqillik va Qurbon hayit bayramlariga yana bir xursandchilikni taqdim etdi. Mazkur uylar O'zbekiston temir yo'llari va Sardoba temir yo'l agrosanoat kompleksida ko'p yillardan beri faoliyat yuritib kelayotgan va davlatimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shayotgan ishchi xodimlarga ko'p yillik imtiyozli kredit asosida foydalanishga topshirildi. Namunali uylarni taqdim etish marosimida so'zga chiqqanlar avval tashlandiq dala o'rnida bunyod etilgan ko'rkam, ko'zni quvontiradigan shaharcha paydo bo'lganini ta'kidlab, xonadon sohiblarini qutladi. Shuningdek, Sirdaryo viloyati hokimi G'ofurjon Mirzayev yig'ilganlarni bayram bilan tabriklab, mavzeda shahardagi sharoitlardan kam bo'lmagan imkoniyatlar yaratilgani va buni zamirida temir yo'lchilarning munosib mehnati borligini ta'kidladi. Darhaqiqat, bu maskan avvaliga tashlandiq holatda edi. Endi esa yashash uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan 100 ta xonadon bunyod etildi. Xususan, mavzedagi xonadonlar gaz, elektr energiyasi, issiq va sovuq suv bilan ta'minlanib, bolalar o'yingohi yu sport maydonchalari qurib bitkazilgan. Bu esa o'z navbatida ijarada turib ishlayotgan xodimlarning kelajakdagi faoliyatlariga ko'mak bo'lib, ko'ngil xotirjamligida soha rivojiga o'z hissalarini qo'shishiga qulay shart-sharoit demakdir. Sirdaryo viloyatida mashinaqa zamonaviy, yangi imtiyozli uy bizga nasib qilganidan xursandmiz. Rahbarlarimizga, hukumatimizga, prezidentimizga juda katta rahmat aytaman va minnatdorchilik bildiraman. Mustaqilligimiz 26 yillik bayram arafasida qo'shaloq bayram bo'ldi menga. Zamonaviy uylardan bittasiga ega bo'ldim. Kasbim taqozosi bilan mana Buxoro viloyatidan kelib, shu yerda 1,5 yil davomida ijaraga turib ishladim. Mana bugun bayram arafasida yangi koshonali zamonaviy uyga ega bo'ldim. Ipoteka banki uylarga boshlang'ich to'lovni amalga oshirgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ular o'rtasida imkoniyat yutuqli omonat tirajini joriy etdi. Mazkur yutuqli tiraj avgust oyi davomida o'tkazilib, super yutuq g'oliblariga Spark avtomobili rasman topshirildi. Hozir shu haqda. Ipoteka banki ushbu omonat turini prezidentimizning 2016-yil 22-noyabrdagi 2017-2020 yillarda shaharlarda arzon ko'p qavatli uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror vazifalarini bajarish maqsadida joriy etdi. Yutuqli tirajda 5535 nafar omonatchi qatnashib, ularning orasidan eng omadlilari bank tomonidan ajratilgan yutuqlarni qo'lga kiritdi. Respublika bo'yicha o'tkazilgan yutuqli omonat tirajida 476 ta maishiy texnika vositasi hamda 14 ta Spark avtomobili o'z egalarini topgan edi. Bugun esa ushbu 14 nafar baxtli insonga Spark avtomobillarini rasman topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Muhtaram prezidentimizga rahmat. Har bir olib borayotgan siyosatni ta'lim sohasida, sog'liqni saqlash, ma'naviy ma'rifiy, iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda olib borilayotgan yangiliklar, ochilayotgan yangi qirralar, berilayotgan yangi imkoniyatlar har birimizga quvonchli kunlarni keltirsin. Spark avtomobil mashinasini yutib olib, sertifikatiga ega bo'lgan edik. Bugungi kunga kelib, mana shu avtomobilimizni, avtomashinamizni olib chiqib ketyapmiz. Hissiyotlarimiz, hayajonlarimiz beqiyos. Mana bu quvonchli kunlar mustaqilligimizni 26 yillik arafasida o'tkazdi. Albatta bu bizga qo'shaloq bayram, chunki yaqin kunlarda oilamiz bilan yangi xonadonga ko'chib kiramiz. Bu yana bir quvonch oilamiz uchun. G'oliblarning ko'zida quvonch bilan birga bank faoliyatiga bo'lgan ijobiy munosabat va ishonchni ko'rish mumkin. Ayniqsa mustaqillikning 26 yilligi va Qurbon hayit ayyomi arafasida uy sotib olish orqali avtomobil sohibi bo'lish ham ularga katta sovg'a bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Shu bilan birga bayram arafasida 191 ta ko'p xonadonli uy o'z egalariga topshiriladi. Super yutuq sohibiga aylandim. Bu men uchun O'zbekiston Respublikasining 26 yilligi munosabatiga juda katta sovg'a bo'ldi. Hamma bank xodimlariga katta tashakkurlar aytaman. Shu yutganimdan keyin bankka bo'lgan ishonchim yanada oshdi. Tadbirdan so'ng yutuqli tiraj g'oliblari esdalik uchun suratga tushishdi. Ular yangi avtomobillarni qo'lga kiritib, o'zgacha quvonch bilan uylariga yo'l olishdi. 30 avgust kuni Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligida IT va telekommunikatsiya sohalarida kadrlar tayyorlashni yangi bosqichga olib chiqishga qodir bo'lgan voqea sodir bo'ldi. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasini amalga oshirish doirasida vazir vazifasini bajaruvchi Sherzod Shermatov va Unitel mas'uliyati cheklangan jamiyati bosh direktori Dmitriy Shukov ta'lim sohasida hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha o'zaro anglashuv
uchrashuv memorandumini imzolashdi. Hamkorlikning yangi yo'nalishi markazida Toshkent axborot texnologiyalari universiteti bo'lib, talabalarni talab yuqori bo'lgan zamonaviy uskunalarda ishlash va kelgusida bitiruvchilarga sertifikat beriladigan dasturiy ta'minotga o'rgatish uchun jahonning yetakchi mutaxassislarini taklif etish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, tomonlar tajriba, iqtisodiy, huquqiy, ilmiy, texnikaviy va boshqa axborotlarni almashish maqsadida ishchi aloqalarni o'rnatishga, shuningdek, sermahsul hamkorlik va birgalikdagi harakatlarni muvofiqlashtirish uchun sharoit yaratishga ko'maklashadi. Мы будем участвовать в повышении профессионального уровня. Biz Toshkent axborot texnologiyalari universiteti talabalarining professionallik darajasini oshirishda ishtirok etamiz. Biz universitet bilan har tomonlama hamkorlikni o'rnatganmiz. Ushbu hamkorlik nafaqat o'quv muassasasi binosi va jihozlarini modernizatsiya qilishni nazarda tutadi, balki boshqa davlatlardan yetakchi o'qituvchilarni taklif qilib, talabalarning bilim darajasini oshirishga ham e'tibor qaratadi. Bundan tashqari, biz boshqa hamkorlarimiz bilan birgalikda talabalarni sertifikatsiya qilish tizimini rivojlantirishni rejalashtirmoqdamiz. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ta'lim muassasasini tamomlagan har bir talabaga yetakchi vendorlar jihozlari bilan ishlash huquqini beruvchi bir yoki bir necha sertifikatlarni topshirishdan iborat. Shu tariqa biz yana bir bor O'zbekistonning telekommunikatsiya industriyasi va mamlakat ta'lim tizimining rivojiga o'z hissamizni qo'shishni davom ettirayotganligimizni isbotlaymiz. Mana bugungi shu axborot texnologiya va telekommunikatsiya rivojlantirish vazirligida Билайн компаниясы билан түзілген меморандум Toshkent Axborot Texnologiya Universitetini rivojlanishiga olib keladigan maqsad deb bilamiz. Va albatta biz informatsion texnologiya yo'nalishi bo'yicha kadrlar tayyorlash bo'yicha bizning universitet oylik tayinlash muassasasi hisoblanadi. Va bu chiqarayotgan kadrlarimizni asosan shu sohamizga yo'naltiramiz. Biz ko'p xorijiy kompaniyalar bilan hamkorlik qilamiz, shu jumladan Билайн компаниясы bilan. Ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab mamlakatimizda mustaqilligimizning 26 yilligi shodiyonalari keng nishonlanmoqda. Mazkur sana munosabati bilan UMS mobil operatori Samarqand aholisi va mehmonlariga o'zining sovg'asini tuhfa etdi. Ya'ni kompaniya ushbu shaharda 4G LTE tarmog'ini ishga tushirdi. Bu haqda batafsil hamkasbim Samarqanddan xabar beradi. Yuqori sifat, katta tezlik va albatta yangi imkoniyatlar. Yurtimiz hududlariga kirib borayotgan mobil internetning 4-chi avlodiga aynan shunday ta'rif berishimiz mumkin. Bugun biz Samarqand shahridamiz. Bu yerda UMS mobil operatori zamonaviy 4G LTE tarmog'ini ishga tushirdi. Ayni kunlarda Qo'xna Samarqand Sharq taronalari xalqaro festivalida ishtirok etish uchun tashrif buyurgan ko'plab xorijiy mehmonlarni qarshi olgan. Shuninda qayd etishimiz kerakki, UMS mobil operatori tomonidan taqdim etilgan 4G tarmog'i ular mobil internetdan foydalanishning qulay va yangi imkoniyatlarini taqdim etmoqda. Qayd etish lozimki, 4-chi avlod tarmog'i avvalgilariga nisbatan deyarli 10 barobar tezroq ishlaydi. Bundan ko'rinib turibdiki, endilikda UMS abonentlari tezkor mobil internet yordamida HD formatidagi videolarni bemalol tomosha qilishlari, onlayn o'yinlarni o'ynashlari ham mumkin. Bu o'z navbatida ishbilarmon insonlar uchun ham juda qulay. Ular bemalol katta hajmdagi ma'lumotlarni yuklab olishlari hamda uzoq masofadan turib katta hajmdagi fayllar bilan ishlashlari mumkin. Yuqori tezlikdagi internetning ahamiyatini barchamiz yaxshi bilamiz. Bu tezlik bilan katta hajmdagi veb-sahifalar yoki fayllar ochilishi hamda yuklanishini uzoq kutishimizga hojat qolmaydi. Bunda albatta abonentlarning vaqti ham tejaladi. UMS kompaniyasi faoliyatining birinchi kunidanoq data operator yo'lini tanlagan, ya'ni kompaniya internet bilan bog'liq xizmatlarni keng joriy qilib kelmoqda. Umid qilamizki, Samarqand shahrida 4G LTE tarmog'ini ishga tushirganimiz abonentlarimiz, ayniqsa mobil internetning faol foydalanuvchilari uchun uzoq kutilgan xushxabar bo'ldi. UMS mobil operatorining Samarqanddagi 4G LTE tarmog'i 800 MHz chastotalar diapazonida ishga tushirilgan. U tarmoqlardagi yuqori kuchlanish sharoitida ham yuqori tezlikdagi internetni ta'minlab bera oladi. Siz ko'rib turgan mana bu qurilma ham ushbu tarmoqni ishga tushirish uchun maxsus xarid qilinib o'rnatilgan. Bu eng avvalo hajm jihatdan kichik va qulay bo'lib, energiya tejamkorligi bilan birga katta tezlikdagi internetni ta'minlab berishga xizmat qiladi. O'z navbatida uyali aloqa kompaniyalarining texnologiyalari shunday rivojlanib kelyaptiki, avvallari katta-katta uskunalardan foydalangan bo'lsak, hozirgi paytda mana shu kichkina qurilmamiz 2G, 3G, 4G hamma standartlarni bemalol ishlata oladi. Hozirgi paytda optika bilan ulangan bo'lib, yuqorida antennamiz bilan hammasi IP protokollari bilan ishlaydi, tezlik hammasi oshirilgan. Shuningdek bir ma'lumot, dastlab tarmoq shahar markazi, aeroport va vokzal hududlari hamda ularning atrofida ishlaydi. Keyinchalik esa tarmoq qamrovi butun Samarqand bo'ylab kengayadi. UMS'ning 4G LTE tarmog'idan
Компаниямиз абонентлари LTE 800 стандартида ишлей оладиган мобил қурилмалар ва 4G USB модемларга эга бўлган мижозларимиз уланишлари мумкин. Тармоқда CS Fieldbox технологияси жорий қилинган бўлиб, яъни бу абонентлар учун интернетдан 4G LTE фойдаланаётган пайтда SMS жўнатиш, қўнғироқ қабул қилиш ёки SMS қабул қилиш учун автоматик равишда 2G ва 3G ишга туширилади. Бунинг эвазига абонент ҳар доим алоқада қолади. Шуни таъкидлаб ўтишимиз жоизки, 4G LTE технологияси, яъни мобил алоқа операторлари учун ҳам жуда қулай. Samarqand shahrida UMS kompaniyasidan taqdim etilayotgan yangi avlod internetidan foydalanmoqchi bo'lganlar uchun tarmoqqa o'tishning eng oson va qulay shartlari joriy etilgan. Buning uchun abonentlar USSD so'rov orqali 4G LTE tarmog'iga kirish bepul xizmatini yoqishlari kifoya. Megabaytlarini narxlash 3G tarmog'ida qanday bo'lsa, 4G LTE'da ham xuddi shunday. UMS'ning 4G tarmog'i bizda ishga tushganligi muhim hodisa desam bo'ladi. O'zingizga ma'lum, Samarqandda aholi zichligi juda katta. Shu bilan birga qadimiy shahrimizga ko'plab mehmonlar, sayyohlar kelishadi. Sifatli mobil internet ularning ehtiyojlarini qondirishga va shu bilan birga Samarqandning turistik nufuzini yuksalishiga ham hissa qo'shadi. O'tgan yili UMS mobil operatorining vakillari 2017-yilda Samarqandda 4G ni ishga tushiramiz deyishganini yaxshi eslayman. Ko'rib turibmizki, ular va'dalarining ustidan chiqishdi va tarixiy shahrimizda yangi avlod tarmog'i ishga tushdi. Abonent sifatida bundan faxrlanishimni aytib o'tmoqchiman. Operatorga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shuna qo'shimcha qilish lozimki, UMS kompaniyasi o'z faoliyatini yanada kengaytirib, yaqin kunlarda abonentlarga yangi imkoniyatlar taqdim etishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Kompaniyaning yaqin kelajakdagi rejalaridan yana biri esa O'zbekiston hududlari bo'ylab 3G baza stansiyalari sonini kengaytirib, 4G LTE tarmog'ini Farg'ona vodiysida ishga tushirishdir. Harbiy qasamiyot qabul qilish shunchaki rasmiy tadbir emas, balki yigitlik shani, or-nomusini o'rtaga qo'yib, o'z zimmasidagi mas'uliyatli va sharafli burchini ado etishga bel bog'lab, ahd-u paymon qilish marosimidir. Ayni kunlarda harbiy bilim yurtlarida kursantlar harbiy qasamiyot qabul qildilar. Tadbir tafsilotlari hozirgi lavhalarimizda. Qurolli kuchlar akademiyasida o'tgan tantanali tadbirda sohaviy xizmat rahbarlari, taklif etilgan faxriy mehmonlar va kursantlarning ota-onalari minbarga ko'tarilib o'zlarining tabriklarini izhor qildilar. Shundan so'ng akademiyaning birinchi kurs tinglovchilari birin-ketin o'z xalqiga va prezidentiga sodiq xizmat qilishga qasamiyot qilishdi. Qayd etish kerakki, endilikda ushbu kursantlar akademiyada yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, u yerdagi professor-o'qituvchilar hamda ustoz va murabbiylarning bilim va tajribalaridan unumli foydalanib, yetuk mutaxassis kadrlar bo'lib yetishishadi. Barcha kursantlar qasamiyotni yakunlaganlardan so'ng tantanali marshga ruxsat berildi. Biz kursantlar ofitserlarimiz nimani o'rgatsa, barchasini qunt bilan egallashga, yurtimiz shanini ko'klarga ko'tarishga, osmonimiz musaffoligiga, yurtimiz tinchligiga o'z hissamizni qo'shishga qasamiyot qildik. Yurtimizning musaffoligi uchun, yurtimiz tinchligi uchun qanchadan qancha harbiy xizmatchilarimiz Yurt o'g'lonlari, o'zbek o'g'lonlari o'z jonlarini fido qilishga ham tayyor turganlar va dushman bilan yuzma-yuz jang qilib, jon olib jon berganlar. Ishontirib aytamanki, biz kursantlar ham kelajakda yurtimizning mart, jasur o'g'lonlari bo'lib yetishamiz, aslo ortga chekinmaymiz. Ota-onalar uchun o'z farzandi kamol topib, el koriga yaraydigan inson bo'lib yetishishini ko'rishdan ortiqroq baxt yo'q. Tantanali qasamiyot marosimi shubhasiz bo'lajak ofitserlar hamda ularning yaqinlari hayotlarida unutilmas kun bo'lib qoladi. Xuddi shunday tadbir Toshkent axborot texnologiyalari universitetining maxsus fakultetida tashkil etildi. Unda universitetning maxsus fakulteti va Toshkent tibbiyot akademiyasi huzuridagi harbiy tibbiyot fakulteti vakillari va kursantlari ishtirok etishdi. Erta tong bo'lsa-da fakultet maydoni gavjum, barchaning yuzda tabassum, bayramona kayfiyat hukmron. Mamlakatimizda istiqlolimizning 26 yilligi keng nishonlanayotgan kunlarda birinchi bosqich kursantlari o'z xalqi va vataniga sodiqlik qasamiyotini qabul qilish arafasida turishdi. Ularni tabriklash uchun Mudofaa vazirligi, jamoat tashkilotlari vakillari, ota-onalar va yaqinlari ham kelishgan. Ona vatanga sodiq xizmat qilishdagi buyuk maqsad ularning qalbiga g'urur va iftixor to'ldirmoqda. Sanoqli soniyalar o'tib, kursantlar saf tortib birma-bir qasamyod qilib boshlashdi. Kursantlarning baralla O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman deya qabul qilgan qasamyoti tinchligimiz yo'lida qo'yilgan sobit qadam bo'ldi. Biz uchun bugun oilamiz uchun juda yaxshi kun, hayajonli kun. Farzandimiz bugun davlat xizmatiga otlanib turibdi, qasamiyat qabul qilyapti.
Biz juda xursandmiz. Farzandimizdan faxrlanamiz. Kelajakda davlatimizga munosib farzand bo'lib yetishib, yaxshi xizmat qiladi degan umiddamiz. Qasamiyot qabul qilish har bir askar uchun tantanali va hayajonli voqeadir. Ayni shu kundan e'tiboran yigitlar tinchlik va osoyishtalikni saqlovchi haqiqiy vatan himoyachisiga aylanadi. Tadbirning rasmiy qismi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi sadosi ostida yakunlandi. Kursantlarning xursandchiligi baralla yangradi. Vatanga xizmat, harbiy xizmatchilarning oliy burchi hisoblanadi. Shu qatordan men ham bugun harbiy qasamiyot qabul qildim va harbiy faoliyatim davomida shu qasamiyodimga sodiq qolgan holda o'z faoliyatimni olib bormoqchiman. Vatanga xizmat qilish biz uchun oliy sharaf. Bayram tantanalari kuy va qo'shiqlarga ulanib ketdi. Unda kursantlar va san'atkorlar tomonidan badiiy chiqishlar mehmonlar e'tiboriga havola etildi. Oliy harbiy bojxona institutida ham harbiy va bojxonachi qasamyodi marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda tegishli vazirlik va tashkilot vakillari hamda tinglovchilarning yaqinlari ishtirok etishdi. Tabrik so'zlaridan so'ng birinchi bosqich tinglovchilari tantanali tarzda harbiy va bojxonachi qasamyodini qabul qilishga kirishdi. Bugungi kunda Oliy harbiy bojxona instituti tizim uchun zamonaviy fikrlaydigan, fidoi yosh kadrlarni tayyorlab berayotgan maskan hisoblanadi. Qayd etish kerakki, tinglovchilarga 4 yil davomida malakali mutaxassislar tomonidan yo'lovchilarning bojxona rasmiylashtiruvi, elektron o'quv dasturlari kabi sinflarda va bojxona postining modellashtirilgan o'quv auditoriyalarida kelajakda kerak bo'ladigan bilimlar beriladi. Barcha tinglovchilar tomonidan harbiy va bojxonachi qasamyodi qabul qilinganidan so'ng tantanali marshga ruxsat berildi. Shundan so'ng tinglovchilarning ota-onalari va yaqinlari o'z farzandlarini ushbu quvonchli kun bilan muborakbod etdilar. Tantanalar bayram munosabati bilan tashkil etilgan konsert dasturiga ulanib ketdi. Bugun sizlar uchun unutilmas tarixiy kun hisoblanadi. Biz Oliy harbiy bojxona institutining birinchi kurs tinglovchilari aynan mamlakatimiz mustaqilligining 26 yillik bayramini nishonlash kunida harbiy va bojxonachi qasamyodlarni qabul qildik. Bugungi tantanali marosim ustozlarimiz va ota-onalarimiz guvohligida o'tayotganligi bizning kuchimizga kuch, g'ayratimizga g'ayrat bag'ishlaydi. Biz yoshlar shu ko'rkam davlatimiz shoniga dog' tushirmasligimiz lozim. Mening ham kelajakdagi orzuim yetuk bojxona xodim bo'lib yetishish hamda ona vatanimiz gullab yashnashiga o'z hissamni qo'shishdir. Ichki ishlar vazirligi akademiyasi ham birinchi o'quv kursi kursantlari tantanali ravishda respublika ichki ishlar organlari xodimining qasamyodini qabul qildilar. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar qasamyod qabul qilayotgan kursantlarga katta zafarlar tilab, akademiyada yaratilgan imkoniyatlar, professor o'qituvchilar hamda ustoz murabbiylarning bilim va tajribalaridan unumli foydalangan holda yetuk mutaxassis kadrlar bo'lib yetishishlarida zafarlar tiladilar. Shundan so'ng birinchi o'quv kursi kursantlari birin-ketin vatana, xalqi hamda prezidentiga sodiq bo'lishga va'da bergan holda qasamyod qabul qilishdi. Men Turg'unov Bekzod Murodjonov ichki ishlar idoralariga xizmatga kirar ekanman. O'z burchimni doimo vijdonan va munosib bajarishga so'z beraman. Vatanimga va O'zbekiston xalqiga sadoqatli bo'lishga qasamyod qilaman. Shu bilan birga tadbirda an'anaga muvofiq a'lo o'qishi, namunali xulqi, jamoat ishlaridagi faolligi bilan safdoshlariga o'rnak bo'layotgan 3 nafar kursant O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining stipendiyati faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. 2016-yil O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga qabul qilindim. Tahsil olish jarayonida ustozlarimning samarali mehnatlari samarasi o'laroq bugun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi vazir stipendiyanti faxriy yorlig'i bilan mukofotlandim. Ushbu mukofot menga cheksiz quvonch bag'ishladi va albatta bundan keyin ham ustozlarimning ishonchlarini oqlashga hamisha harakat qilaman. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Men bag'oyatda xursandman, sababi hozirgina Ichki ishlar vazir stipendiyanti faxriy yorlig'ini olishga baxtiga muyassar bo'ldim. O'zbekiston xalqiga xizmat qilamiz, xudo xohlasa. Ichki ishlar vazirligi akademiyasida shu 2 yillik o'qib izlanishlarim mobaynida shunday marrani zabt etgan ekanman. Bundan so'ng ham izlanib, o'z ustimizda ishlansak, o'qisak, o'rgansak, bundan da katta marralarni albatta qo'lga kiritamiz. Prezidentimiz Sabr bilan aytganda, bugungi kunda ichki ishlar idoralari xodimlari aholiga tez va sifatli yordam ko'rsatadigan, ijtimoiy yo'naltirilgan, xalq manfaatlarini o'zining asosiy burchi deb biladigan bir chinakam tizimga aylanishiga ishonaman va bunga va'da beraman.
Albatta bu kun kursantlar nafaqat qasamyod qabul qilishadi, balki yigitlik shani, or-nomusini o'rtaga qo'yib, o'z zimmasidagi mas'uliyatli va sharafli burchni ado etishga bel bog'lashadi. Shuningdek, tadbirga el-yurt osoyishtaligini asrashdek muqaddas vazifani bajarishga shay turgan farzandlarni qutlash maqsadida kursantlarning ota-onalari ham tashrif buyurishgan. Albatta, ota-ona uchun o'z farzandining kamolini, el-koriga yaraydigan inson bo'lishini ko'rishdan ortiqroq baxt yo'q. Qasamyod qabul qilish kuni esa shubhasiz kursantlar hamda ularning yaqinlari hayotidagi unutilmas kunlardan biri bo'lib qoladi. Bugun o'g'lim o'z qasamyodini qabul qildi. Bundan men juda ham xursandman. Yurtimizni himoya qilishiga men o'zim ham so'z beraman. 2017-yil bizning oilamiz uchun juda ham muvaffaqiyatli yil bo'ldi. Mana o'g'lim Saidov Avazbek yuqori ballar asosida Ichki ishlar akademiyasiga o'qishga qabul qilindi. Men shu fursatdan foydalanib, bugungi mana Ichki ishlar akademiyasida bo'lib o'tgan tadbirdagi barcha ota-onalarni, yurtimizdagi jamiki mana shunday quvonchga ega bo'lgan oilalarni chin qalbimdan tabriklayman. Mana shunda o'g'lonlarimiz yurtimiz sarhadlarini qo'riqlaydigan, vatanimizga xizmat qiladigan alp o'g'lonlar bo'lib yetishlarini tilab qolaman. Mana bugun biz yuragimizda katta bir iftixor va faxr bilan ichki ishlar organlari xodimlari xizmat qasamyodini qabul qildik. Har bir tinglovchi o'quvchi kursantlarning yuraklarida, qalblarida vatanga muhabbat, o'z eliga sadoqat tuyg'ulari jo'shirib turmoqda. Yurtimizda nishonlanayotgan "Fidoing bo'lganmiz seni O'zbekiston" shiori ostida o'tkazilayotgan mustaqilligimizning 26 yillik tantanasi ushbu kunimizga yangicha ruh shukuh bag'ishlamoqda. Men shu fursatdan foydalanib barcha tinglovchi kursantlarni qasamyod xizmat qasamyodini qabul qilganliklari bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Ularni barchalari O'zbekiston mamlakatiga, yurtimizga sadoqat bilan xizmat qilishimizga va'da beramiz. Yurtimizda yildan yilga yangi inshootlar barpo etilib, ular shaharlar ko'rkiga ko'rk qo'shib kelmoqda. Ushbu binolarning qurilishida esa asosan yurtimizda ishlab chiqarilayotgan qurilish materiallaridan foydalanilmoqda. Angren erkin iqtisodiy zonasida joylashgan National Ceramics mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasida ham hozirda aynan xalqaro talablarga javob beruvchi sirlangan kerama granit hamda keramik plitalar ishlab chiqarilmoqda. Joriy yilda korxona o'z mahsulotlar turini yanada kengaytirishga erishdi. Bu haqda navbatdagi lavhamizda. Hozirgi kunda National Ceramics mas'uliyati cheklangan jamiyat qo'shma korxonasi Markaziy Osiyodagi sirlangan kerama granit hamda keramik plitalar ishlab chiqarayotgan yetakchi kompaniyalardan biri hisoblanadi. Korxonada bozor talabiga binoan turli hajmda, xilma-xil rangda polva devorga mo'ljallangan keramik plitalar ishlab chiqarilmoqda. Muassasa o'z oldiga mahsulot turini kengaytirish evaziga yangi ish o'rinlarini yaratish va aholi bandligini ta'minlashni asosiy maqsad qilib qo'ygan. Qayd etish kerakki, ishlab chiqarishda foydalanilayotgan barcha uskuna va jihozlar 2016-yilda Italiyaning Sacmi kompaniyasi tomonidan olib kelingan va italiyalik mutaxassislar tomonidan o'rnatilgan. Buning natijasida esa mahsulotning jahon standartlariga javob bera olishi va raqobatbardosh bo'lishi ta'minlandi. Keramik plitalar ishlab chiqarish uchun xomashyo avval maydalanadi. Shundan so'ng suvda eritilib aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan qorishma qismini quritilib, presslash uskunasiga yuboriladi. Shakl olgan plitalar sirlanadi va unga bo'yoqlar sepiladi. Oxirgi jarayonda kafillar pechlarda pishiriladi. Tayyor bo'lgan mahsulotlar esa o'lchamlarga qarab karton qutilarga joylanadi. E'tiborlisi, sirlangan keramik granit hamda keramik plitalar ishlab chiqarishda faqatgina mahalliy xomashyolar ishlatilmoqda. Ta'kidlash kerakki, mahsulot tayyorlashning barcha bosqichlari avtomatlashtirilgan. Plitaning sifatli chiqishida muhim jarayonlardan biri mahsulotni presslash hisoblanadi. Bizani jarayonimiz shundan iboratki, kelayotgan parashoguza biz uni kafil qilib chiqazib beramiz. 1 soat davomida bizga 96 kvadrat chiqaramiz 1 soat davomida. Kun davomida 2500 kvadrat kafil ishlab chiqazib beramiz. Bugungi kunda korxonada 120 nafar malakali mutaxassislar ishlamoqda. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar hozirda mahalliy bozorga yetkazib berilyapti. Mutaxassislarning bergan ma'lumotlariga ko'ra, yaqin vaqt mobaynida keramik plitalarni Markaziy Osiyo, MDH va boshqa chet mamlakatlarga eksport qilish rejalashtirilgan. Shu yilning avgustida Xitoyning nosanoat sektorida ishbilarmonlik faolligi indeksi 53.4% ni tashkil etdi. Bu o'tgan oydagi ko'rsatkichdan 1.1 foizlik punktga pastdir.
Бу маалымотлар 31 август күні Хытай Халык Республикасы Давлет Статистика Башқармасы ва Хытайның Логистика ва Харитлар Ассоциациясы томонидан чоп етілді. Көрсеткішлерінің пасайышы асосан құрылыш, саноаты ва үлгірчі бизнесі күзетілген. Бу ікі тармақның нормал ішлеші көп жүхаттан обхава шароетіге боғлы. Моалия секторда ішбілер моалик фаолиг индексі ва яңгі бүртмалар индексі август айды осты. Бу әсі жәмиетті моалияләштіріш үчін яқшы шароетлер барлығыны көрсетеді. Бу айда көчмас мүлк базардагі нархлар индексі біраз көтарылды. Лекін бу сахада PMI көрсеткіші ва яңгі бүртмалар авалгедек 50%-дан пас дәрежеде қалды. PMI индексі корхоналарның ішбілер моалик фаолиги дәрежесіні көрсетеді. Көрсеткіч 50%-дан юқары болса, корхонаның ішлеп чықарыш фаолиги ашкенеден далалат береді. 50%-дан пас болса, фаолиг кемайгенді білдіреді. Японияның Тошиба Ерик Трансмилли корпорациясы ярым өткізгішлер бизнесіні сатыш бойынша битімге өз мүддеті де еріш алмады. Битімні опшының соңгі мүддеті 31 август еді. Енді компания бір нечен омзотлар білен мұзакараларға қайтады. Бір күн авал Тошиба директорлар кенгеші ұчырашу өткізіп, онда бір нече компанияларының тәклифіні көріп чықты. Хсусан таркебіге Apple керучі Bain Capital Инвестиция консортиумы хам таклиф білен чыққан. Чиплап ішлеп чықарыш бизнес үчін компания 18 миллиард доллар таклиф етті. Қаттық дисклер ішлеп чықарушы Western Digital есі 17 миллиард доллар таклиф қылмақты. Рақобатшылар орысты Тайваның Foxconn контрактлі электроник іштеп чықаруычыз қам бор. Тошибаның атом энергетика білен шуғылануычы Америкадегі Westinghouse болемы көріеткен зион, орген сары орты өткені сабапли конгломерат асоси бизнесіна аукционге қойды. Бүгінгі күнде Тошибаның Westinghouse электрик фаулеті білен бағылық зарары қариб 7 миллиард долларыны тәшкіл етеді. Германияның собық канцлері социал-демократ Герхард Шрёдер Россияның Роснефть энергетика компаниясы директорлар кенгешіні еліге 300 мың евро маош евазге башқарыш ниеті барлығыны тасықлады. Бұл хақты ұқуы Саксониядегі Ротенбург шахрыда өткен сайлау алды тадбарыда малым қылды. Шрёдернің бұ ниеті неміз сиясатшылары, шу жүмледен Ангела Меркель томанадан хам кескен танқытке ұшырады. Тасауыр қылың, мен Россияның нефт ішлеп чықаручыдан емес, бәлкі Американың Exxon концерніден тәкліф олганымда немі боларды? Неміз матбуаты бұңе қандай мұнасабатты боларды? Хаммы құрсан боларды, албатты. Бай хеч кім бұның сабабыны сорамасты хам. Мен есі айтаман, біріншіден бұ федератив республика білен жүді мұхым алақаларғы егі дүниадегі ең ерек компаниядыр. Мен Шарқи Германиядегі Шветті жайлашкен нефтіні қайты ішләш заводы хақыда ойлегенімді, шуны білемен ки, ой қтияжымызның сезілерлі қысмыны қоплайды. Ба мен бұнды хеч қандай муамма көрмайапман. Шведтегі нефтіні қайты ішләш заводы Роснефтке қарашлы болып, у түрлі яқылғы, электроэнергиясы, ароматик моддалар ішләп чықарады. Берлин аэропортына авиация керосині білен тәмінлайды. Мысырлық бір ғұрық талабалар автомобиль шиналардан файдаланген қолда мұқабыл яқылғы ішләп чықарадыген машины ерәчіке муаффақ болышты. Бұл ғойы талабалар диссертация алышке тәйіргерлік көреткенді пайда болген. Уш бұ технология хақыда есі олар өз профессорлардан ештішкен. Талабалардан бірінің әйтшіче бұ технология кем қарадят талап етеді ва башқарышты құлай. Яқылғы алыш үчін бізге контейнер керек, үнге файдаланген шиналар салынады. Оны тәгіден алау ярдамыды біз шиналарыны кереклі қараратқа қыздырамыз. Бұғы пайда болгенде оны дизель яқылғыз чықадыген мақсус конденсаторға жайлаймыз. Тайар болген яқылғы тоза дизельге жүді яқын. Жамағада қамасы болып 12-ті талабы бар еді, олар 3 ғұрғы ке болынген. Бірінші ғұрғы дизайн ва татқиқатларге, ікінсі ішлеп чықарыш ке масул болген. Үчінші ғұрғы есі бұйшке сармайы кіретуші инвесторларыны ізләш білен шуғылынген. Құрылыман ерәчке 9 ой вақт сарфланды. Венеция 74 марта Джахон Юлдузарны қабул қылымықты. Дүниодаге ең кухны халқаро кинофестивал Чоршанба күні Лидо оралыда ашылды. Қызыл елекченің ең күтілген мехмоны Мэтт Дэймон болды. Голливуд интеллектуалы Венецияге рафиқасы аргентиналік интерьер дизайнері Лучана Баросо білен келді. Дэймон Александр Пейнің фестивалін ашы берәдіген қысқача номли фильмді бош ролыны ижро еткен. Оның қақрамоны тежамкорлік нұқтайы назардан рафиқасы білен біргеттаны хачымыны кәмайтырыш тәжірибасы өтімоқчы болады. Лекен сонгі дақиқаларда тұрмыш ортағы фікірден қайтады ва еркек мүшкіл вазиетті қолады. Венецияның қызыл елекчесті Чоршанба күні Дэймон қақрамонының рафиқасы ролыны ижро еткен Кристен Уик хам пайда болды. Оның хамкаспы Ребекка Холл есі Армания Привейнің онлап пүшті ва көк безәкілері бор фантазияви лібосда намайон болды. Аргентиналік модель Изабель Гулар Альберта Ферреттінің күмішрайн көйлегіде келді. Италиялік актриса Грета Скарано есі гелем елекчесінің рангіден бір ос тоқ болген қызыл лібоста жүді сервы қар көрінді. Бұй ел алтын ва күміш арсонны Голливуд кіне юлдузы Анетта Беннің башчылігідегі хакемлер хайаты мұнасыпларге топшырады.
Liverpool jamoasi Arsenal klubi yarim himoyachisi Alex Oxlade-Chamberlain transferini tasdiqladi. Avvalroq Mersisaydliklar 24 yoshli futbolchi uchun 43 million yevro to'lashga tayyor ekanliklari haqida xabar bergan edik. Eslatib o'tamiz, 2011 yilda Southamptondan Arsenalga ko'chib o'tgan 24 yoshli Oxlade-Chamberlain London klubi bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortgan edi. Aleksandr Zverev AQSh ochiq chempionatining 3-chi davrasiga chiqa olmadi. Turnirda 4-chi bo'lib saralangan tennischi 2-chi raund bahsida Borin Cholichga 6-3, 5-7, 6-7, 6-7 hisobda mag'lub bo'ldi. Uchrashuv davomida Zverev 22 ta ace amalga oshirgani e'tiborga molik. Bundan tashqari 7 bor qo'shq xato va 1 break point qayd etdi. O'yin g'olibi bo'lgan Cholichning keyingi bosqichdagi raqibi Kevin Anderson bo'ladi. Kanadalik yosh tennischi Denis Shapovalov US Openning 8-chi raketkasi Jo Wilfred Tsongani musobaqadan chiqarib yubordi. O'yin 2 soat 16 daqiqa davom etdi. Shapovalov raqibini vinnerlar bo'yicha ortda qoldirdi va kamroq xato qayd etdi. Kanadalik o'z hisobiga 2 ta ace va 3 ta qo'sh xato yozib qo'ydi. Shuningdek, sportchi break pointlarning 60% ni yutib oldi. Denis Shapovalovning 3-chi davradagi raqibi Kyle Edmund bo'ladi. Rossiyalik raketka ustasi Yekaterina Makarova musobaqaning 5-chi raqamda saralangan tennischisi Karolin Vozniatskiyni mag'lub etdi. WTA reytingi 40-chi pog'onasida kelayotgan Makarova daniyalik raqibidan 6-2, 6-7, 6-1 hisobida ustun keldi. Bahs 140 daqiqa davom etdi. Ushbu g'alaba Makarova faoliyatidagi Vozniatskiyga qarshi uchrashuvlardagi birinchisi bo'ldi. Kunning boshqa bir matchida amerikalik Venus Williams Fransiya vakili Ocean Dodonni 7-5, 6-4 hisobida yengib musobaqadan chiqarib yubordi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy xabar va lavhalarimiz hozircha ana shulardan iborat edi. Yana bir bor barcha yurtdoshlarimizni qo'shaloq mustaqillik va Qurbon hayiti bayramlari bilan muborakbod etamiz. Salomat bo'ling.